assalomu alaykum azizlar kanalimizga xush kelibsiz bugun sizlarga chaqaloq tagligini almashtirish borasida bir nechta tavsiyalarni berib o'taman demak boshladik bir marta foydalaniladigan tagliklar ya'ni pamperslar ota onalar uchun yangi tug'ilgan chaqaloqni parvarishlashda katta yordamchi sanaladi bola terisi quruq bo'lishi u o'zini qulay his etishi uchun taglikni o'z vaqtida almashtirish muhimdir shuning uchun tagliklarni qanday almashtirish va buni qanchalik tez tez bajarish kerakligini aniq bilish kerak oddiy tavsiyalarga amal qilgan holda bolaning terisi qizarishi va toshmalar toshishini oldini olish mumkin taglikni qanchalik tez tez almashtirish kerak 1-2 oylik chaqaloqda taglikni har 2-3 soatda 3-6 oylikka yetganida har 4-6 soatda almashtirib turish lozim bola 6 oylik bo'lganidan so'ng ota onalar taglikni qanchalik tez tez almashtirish kerakligi haqida bolaning xususiyatlaridan kelib chiqib qaror qabul qilishadi bunda asosiy signallarga e'tibor berish kerak xolos A, demak quyidagi holatlarda taglikni albatta almashtirish zarur bo'ladi chaqaloq katta ehtiyojini qondirsa chunki axlat taglikka to'liq so'rilmaydi taglik shikastlansa masalan yirtilsa yopishqoq manjeti buzilib ketsa bola uxlamoqchi bo'lsa sayr yoki uzoq safar rejalashtirilgan bo'lsa nazorat qilish paytida taglik ostidagi teri nam bo'lsa chaqaloq hayotining birinchi oylarida kuniga o'n besh yigirmatagacha tagliklar ketishi mumkin bola o'sib ulg'aygani sayin ularga bo'lgan ehtiyoj kuniga beshta yoki sakkiztagacha kamayadi shu bois taglikni qachon almashtirish kerakligini bilish uchun o'ttiz qirq besh daqiqada uni tekshirib turish muhim barchasi o'z vaqtida amalga oshirilsa bolaning terisi qizarishi toshma toshi dermatit rivojlanishining oldini olingan bo'ladi kechalari chaqaloqlar uchun qoida tariqasida bitta taglik kifoya qiladi chaqaloqlarda taglikni almashtirishning bir nechta qoidalarini aytib o'taman demak taglikni almashtirish joyi barqaror tekis sirtli bo'lishi o'ta qattiq bo'lmasligi tavsiya etiladi taglik yo'rgaklash uchun maxsus suv o'tkazmaydigan choyshabga qo'yiladi bunda dastlab qo'lni sovun bilan yuvish juda muhimdir bolani har soniyada nazorat qilib turish kerak taglikni almashtirish uchun quyidagilar kerak bo'ladi to'g'ri o'lchamdagi toza taglik bir marta ishlatiladigan nam salfetkalar sovun iliq suv sochiq va bolalar kremi yoki upasi almashtirish ketma ketligi esa quyidagilardan iborat birinchisi bolani tayyorlangan joyga qo'ying eski taglikni bolani oyoqlarini ko'tarib turgan holda yechib oling va chetdan olib turing bolaning terisini tozalang buni salfetkalar yoki iliq sovunli suv yordamida amalga oshirish mumkin qizlarni yuvintirishda harakatlar qorindan dumba tomonga tomon yo'nalishda bo'lishi juda muhimdir bola tanasini tozalangan joylarni sochiq bilan o'rab turing terga krem yoki upa surting bir qo'l bilan bolani ikkala oyog'idan sekin ko'tarib turib ikkinchi qo'l bilan ochilgan toza taglikni qo'ying bolaning oyoqlarini pastga tushiring taglikni old qismini torting yopishqoq manjetka yordamida taglikni mustahkamlang u mustahkam o'tirishi zarur lekin qismasligi kerak oyoqlari atrofidagi elastik tasmalarni yozib oling u noto'g'ri o'rnashib qolgan bo'lishi mumkin endi chaqaloq quruq va qulaylikda unga dunyoni o'rgatish ovqatlantirish yoki u bilan o'ynash mumkin o'ylaymanki ushbu ma'lumotlarim sizlarga manzur bo'ldi agar videoyimiz yoqqan bo'lsa kanalimizga obuna bo'lishni hamda layk like, bosishni unutmang e'tiboringiz uchun rahmat assalomu